Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kanalimiz obunachilari va kanalimizga mehmon bo'lgan, endi tanishayotgan do'stlarimiz. Bugun kanalimizda yangi bir rukun, podcast rukunini sinov tarzida amalga oshirishni mo'ljalladik. E'tiborsiz qoldirmaysizlar degan umiddaman. Bugungi podcast, dastlabki podcast loyihamizga bir mavzu tanlandi. Erix Mariya Remarkni Lissabondagi tun asari haqida ozroq mulohazalarimni podcast tarzida yozib ko'rmoqchiman. Demak, Erix Mariya Remarkni Lissabondagi tun asari haqida ozroq fikr yuritaman. Nutqimdagi ozgina kamchilikka, podkastdagi kamchiliklarga to'g'ri tushunasizlar, bu birinchi ishim. Erix Mariya Remark yozuvchi, gumanist. U o'zini asarlarida doim urushga qarshi pasifistik g'oyalarni targ'ib qilib kelgan. Bu mavzular muallif ijodida tasodifan shakllanib qolmagan, albatta. Bu inson urush dahshatlarini, unga hamroh bo'lgan hamma narsani o'zi boshidan kechirgan. Birinchi jahon urushida jang qilgan, kerak bo'lsa granata parchalaridan yaralangan. Xullas, urushda bor dahshatlarini o'zi boshidan kechirgan, guvohi bo'lgan inson sifatida. Uni kitoblari 3-chi reyx Germaniyasida butunlay taqiqlangan, omma oldida yoqib yuborilgan. 2-chi jahon urushi paytida yozuvchining singlisi urushga qarshi shiorlari uchun o'limga mahkum qilingan. Ushbu boshidan kechirgan shu hamma voqealar o'zini kelajakdagi ulkan hayot tajribasi uni ijodida, asarlarida, asarlaridagi mavzusiga juda katta ta'sir qilgan, o'zini ta'sirini o'tkazgan. Remark ijodida dastlabki asarlari shafqatsiz realizm bilan boyiganini bir ko'rish mumkin. Ularda urush, og'riq, qo'rquv, umidsizlik shu kabi bir nimalar asarlarida juda ko'p uchraydi dastlabki asarlarida. Va keyingilarda muallif uslubi yana ham yuqori cho'qqiga chiqib, ko'proq melanxolik falsafiy mushohadalar, mulohazalarga boy sujetlar paydo bo'lishni boshlaydi. Xullas, shunday qilib Lissabondagi tun kitobida o'zim melanxoliya tuyg'usini juda ham chuqur his qildim. Sujetga ko'ra bosh qahramon bir kechani o'zidayoq bir begona odamga o'zini hayot haqidagi voqealarda aytib berishga harakat qiladi. U o'tmishda xotini bilan bo'lgan munosabatlaridan, qaytarib bo'lmaydigan vaqtdan cheksiz qayg'urib azoblanadi. Va bularni barchasi urush fonida ro'y beradi. Uning hikoyasi ajoyib, g'alati, romantik, lekin qayg'uli. Ushbu kitobda menga odatdagi realizm va hatto yetarli darajada dialoglar yetishmagandek tuyuldi hozirroq. Sevgi, yolg'izlik, doimiy kurash, hayot uchun, yashash uchun bo'lgan kurash haqida desa ham bo'ladi bu asarda. Remark bu asarda umrini oxirgi yillarida yozib tugallashga muvaffaq bo'lgan so'nggi asarlaridan hisoblanadi. Kitob nashr qilinganidan bir yil o'tib, yozuvchi yurak xurujini boshdan kechiradi. Lekin uning avvalroq yozilgan
oldinroq yozilgan keyingi romani noshirlar tomonidan qayta ko'rib chiqilgach, yozuvchi vafotidan keyin nashr qilinadi. Yuqorida aytilganlarga qo'shimcha ravishda remark, personajlar dialogida ko'targan mavzular haqida gapiradigan bo'lsak, bu asarlarda baxtning nisbiyligi, muhabbat, xotiralar, voqealardan ba'zi voqealardan keyingi hayoti va hokazolar juda ham kuchli aks sado beradi, o'quvchiga juda ham kuchli ta'sir qiladi. Aytish mumkinki, yuragida chuqur iz qoldirishi bu ko'p remarkda o'quvchilarda kuzatilgan. Aytish mumkin, juda ko'p iboralar haligi falsafiy mushohadalar iboralarga boy asar. O'zim kitob o'qiganimda iqtiboslariga qiziqaman. Qalam bilan doim bir o'tkir fikrlarni belgilab boraman. Remarkning ijodida bo'lsa, aynan shunaqa o'tkir fikrlar qalam bilan belgilab qo'yishga arziydigan, ostiga chizib qo'yishga arziydigan fikrlar shu darajada ko'p uchraydiki, bulardan men doim hayratda qolaman. Shaxsan men uchun remarkning barcha asarlari, hamma asarlari inson ruhiga to'g'ridan-to'g'ri kirib borish xususiyatiga ega. Shunaqa deb o'ylayman men. Keyin xuddi shu ichkariga inson ruhiga to'g'ridan-to'g'ri kirib borib, uni ichidan xuddi mushukni tirnoqlari yuraydi ichida ichiga botirib, qoniga bo'yab yozganlarini hammasini og'riq bilan, azob bilan his qilishga majbur qiladigan bir ajoyib ijodga ega. Uni o'zi har bir asari og'riq, azob. Bu yo'qotish, yo'qolgan umid. Bu hayot va najot uchun tashnalik. Bu haqiqiy, chin sevgi. Haqiqiy muhabbat. Bu insoniyat. Insoniyat va urush. Bu hayot va o'lim o'rtasidagi raqobat. Fikrimcha Remark urush haqida yozganidek, hali hech kim uningchalik yoza olmasa kerak deb o'ylayman. Lissabondagi tun bu urush haqidagi asar. U hali kelmagan, ammo uni hidini havoda aniq his qilish mumkin, sezish mumkin. O'lim hidi, urush hidi. Bu 1939-yil yozi. Bular kimnidir amalga oshmagan umidlari, baxtli hayot haqidagi orzulari, erkinlik orzusi haqidagi asar. Va albatta sevgi, muhabbat haqidagi ajoyib hikoya. Remark meni eng sevimli muhalliflarimdan biri hisoblanadi. Uni asarlari yuragimni to'rida alohida o'rin tutadi. Men doim Remarkning asarlarini bir tarozini bir pallasiga qo'ysam og'ir keladi doim. Hamma ham uni o'qiyvermasligi juda ham qiziq holat va tushunarli holat desa ham bo'ladi. Chunki u tegib o'tgan mavzular, u yoritgan mavzular og'irligini hamma ham ko'tara olmaydi. Lekin ular shu paytgacha hech kimni befarq qoldirmagan. Hatto Remarkning asarlarini o'qimaganlar ham Remarkni tanishadi, Remarkning urush haqida yozishini, uni mavzularini qisqacha bo'lsa ham bilishadi. Shubhaga o'rin yo'qki, Lissabondagi tun sizning sevimli asarlaringiz xazinasiga juda ham bir mos, bir xazina, boylik bo'lib joylashishi mumkin. Albatta, o'qib ko'ring. Yoqimli mutolaa. Keyingi
podcastlarımızda görüşgünce aman bo'ling.